Ismingiz haliyam Zilolami? Bu nima deganingiz? Kolam qani? Voy, pishgan. Pishmagan. Pishgan. Shunda kola daraxtda pisharmish. Dada. Mana bitta banan bor edi, ko'rmadingizmi? Yo'q. Yaxshilab itaring. Ne bo'pti? Nima endi men homilador holimga itarishim kerak? Do'konlarni birini o'marmoqchi bo'lgansanlar. O'zingni go'llikka solma. Tezroq chiqa qol. Hali zamon anu xotiningni ota-onasi ham keladi. Hey! Hozir qaynatang keladi, so'ppayib. Qo'rqqanini ko'rdingmi? Namuncha hovliqasizlar, hammasi joyida. Qizim tug'aman deganda uch umilyapti. Balki yordamim tegib qolar. Kerak emas dedim-ku. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q. Ovozingiz chiqmasin. Eshikni ochmaysanmi, o'lib qolganmisan? Ah, ani o'ynashing. Farhod, bananingni menga berib yubora olmaysanmi? Berib yuboraman. Bittagina bo'lsa ham farzand bergin, Xudoyim. Men o'g'ri emasman. O'g'ri bo'lmasang, nega mani uyimni poylaysan? Turmush qurganimizga 10 yil bo'ldi. Xudo bizni farzanddan qisgan. Boshqasiga uylan, boshqasiga uylan deyishadi. Man xotinimni yaxshi ko'raman. Lekin buni boshga emas, oyoqqa kiyadi. Marhamat qilib, boshinglardagini oyoqqa kiyib oling. Moro bo'lsin. Keliningiz eson-omon qutulib oldilar. Voy, nima bo'ldi? O'g'il. Xullas, natija yomon emas.